Oy. Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Bugun biz sizlarga Rayhon haqida ma'lumot beramiz. Hovlingizga ko'rk berib turgan Rayhonning nafaqat ifori, balki undan tayyorlangan choy ham insonga xush kayfiyat bag'ishlaydi. Choy quyidagicha damlanadi. Yarim litrli choynakka bir osh qoshiq qora yoki ko'k choy 7-10 dona rayhon bargi solinib, qaynoq suv quyiladi. 5 daqiqadan so'ng paxta gulli piyolada massa qilib ichish mumkin. Rayhonli choy balg'am ko'chishiga ham yordam beradi.